Deyarli, do'st. Rahmat kattakon. Barchaga xayrli kun. Esingizda bo'lsa, kecha Dubaydan kelgan bemorimizni rinoplastika operatsiyasini amalga oshirgandik. Bugun hozir xabar olamiz, qanaqa holatda, sizlar ham ko'rasizlar. Assalomu alaykum, mumkinmi? Qalaysiz? Yaxshi. Ko'rdingizmi rasmingizni? Yo'q. Ko'rish xohlaysizmi? Вроде yoqdiki, что я очень красиво. Мне понравилось, что do'st. Я прям идеальный do'st. Rahmat kattakon. Qalay? Очень красиво. Dubay yana bitta yangi burunni qabul qilib oladi. Да, обязательно. Xabarlashamiz, muammo yo'qmi? Есть. Hammasi joyida? Нормально, faqat shu yuzim ishi g'alati, ko'zim особенно. А так нормально. Bu haqida batafsil gaplashamiz, bu shishlar o'zi tabiiy bo'ladi. Hammasi joyida, sekin yurish kerak, harakat qilish kerak, bo'ptimi? Birinchi koridorda yurib ko'ringlar, keyin bitta etajga tushib aylanib ko'ringlar, keyin mana bu yerda набережный. Да. Sekin toza havoda aylanib. Спасибо большое. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ko'tarinki kayfiyat bizani ham kayfiyatimizni ko'taradi. Kecha xavotir olib qo'rqib turuvdi. Bular bilan bitta video qilish niyatimiz bor, operatsiyadan oldingi, operatsiya vaqtidagi hissiyotlar haqida. Bular qiziq bo'lsa, izohlarda qoldiring.